Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar va Guliston ahlining katta kichik qariyu hojalar va hojasalar. Mana Guliston ahliga yangi скидка mizni e'lon qilamiz. Kelinglar, yeb ko'ringlar, iste'mol qilib ko'ringlar, sifatiga gap yo'q, halol hamda sertifikatga ega bo'lgan non kavob hamda lavash, burger hamda hot doglarimiz bor. Aytgancha, do'stlar, shaurmamiz ham bor. Yetkazib berish xizmati ichida Nuriston bo'ylab. Kelinglar, iste'mol qilinglar, sifatiga gap yo'q. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar va Nuriston ahlining katta kichik qariyu hojalar va hojasalar. Mana Nuriston ahliga yangi скидка mizni e'lon qilamiz. Kelinglar, yeb ko'ringlar, iste'mol qilib ko'ringlar, sifatiga gap yo'q, halol hamda sertifikatga ega bo'lgan non kavob hamda lavash, burger hamda hot doglarimiz bor. Aytgancha, do'stlar, shaurmamiz ham bor. Yetkazib berish xizmati ichida Nuriston bo'ylab. Kelinglar, iste'mol qilinglar, sifatiga gap yo'q. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.